Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qon tomirlarini mustahkamlovchi yagona sabzavot turi aniqlandi. Olimlar uzoq vaqt davom etgan tadqiqotlari natijasida qon tomirlarini mustahkamlovchi yagona sabzavot turini aniqlashdi. Bu oddiy qizil piyoz ekan. Agar har kuni qizil piyoz iste'mol qilinsa, qondagi xolesterin miqdori kamaya boradi. Immunial tizim yaxshilanadi. Metabolizm faollashadi, teri yosharish pallasiga kiradi. Qizil piyoz tarkibidagi antotsianlar nafaqat bu sabzavot turiga qizg'ish rang berishga, balki qon tomirlar devorlarini mustahkamlashga ham qodir. Agar 2-3 oy davomida har kuni qizil piyoz iste'mol qilinsa, qondagi xolesterin darajasi 20%ga kamayib ketadi. Bundan tashqari qizil piyoz A, B, C va RR vitaminlariga boy. Ular oshqozonda ovqat hazm bo'lish jarayonini yaxshilaydi, ozishda yordam beradi. Olimlarning ta'kidlashicha, qizil piyoz tarkibidagi kvertsetin saraton xavfsizligi to'qimalarini ham o'ldirishga qodirdir. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha juda ham foydali, oddiy va arzon bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.